O'zi qanday o'tishi kerak? Xullas, hammaga hello o'rtoqlar, Shaxlogus kanalimizga xush kelibsizlar. O'rtoqlar, bugungi videorligimiz davomida men sizlarga qanaqa holatda qanday o'tishi kerak, Erangel, Sanuk, Miramar va shunga o'xshash kartalarni qayerda qanday o'tishi kerak o'rtoqlar, batafsil mana shu videorligimiz davomida albatta o'rgatib o'tishga harakat qilaman o'rtoqlar. O'rtoqlar, video boshlanishidan oldin men sizlarga bitta narsani eslatib qolaman. Bu videoda bitta roll pass qo'yilgan va buni yutish shartlari juda ham oddiy. Shunchaki bizning kanalimizga obuna bo'lasizlar, videoga like bosasizlar va kommentariyada xohlagancha izoh yozib qoldirasizlar va keyingi videoda mana shu izohlardan bittasini g'olib tarzda ko'rib, unga bitta roll pass sovg'a qilishga harakat qilamiz o'rtoqlar. Aslida tayyor bo'lgan bo'lsalar, biz videoligimizni boshlaymiz. O'rtoqlar, videoroliklarimizni sifatli va reklama yo'qligi sababli bizga moliyaviy tomondan poddershkila kerak. Ya'ni biz sizlardan qaysidir kartamizga pul tashlab berishingizni yoki donat qilishingizni albatta so'ramaymiz. Shunchaki dunyodagi eng arzon, tezkor, ishonchli va halol yuz servisi, ya'ni Shax yuz servisini albatta o'rtoqlar sizlarga tavsiya etaman. Bizdan yuz olish orqali o'rtoqlar sizlar bizga moliyaviy tomondan anchagina poddershka bergan bo'lasizlar va videoroliklarimizni tez-tez chiqishiga anchagina yordam bergan bo'lasizlar o'rtoqlar. Albatta YouTube'ning lichkasi kommentariya va opisaniyada albatta yozilgan bo'ladi. O'tib bemalol YouTube'dan keldim desanglar, sizlarga anchagina narxlarda skidka qilib YouTube'ni 1 sekund ichida sotib berishga harakat qilamiz o'rtoqlar. Albatta o'rtoqlar, YouTube'ni begina qilmasdan o'zimizni YouTube servisdan sotasizlar. O'rtoqlar, misol uchun pachinkida xuddi mana bunaqa uy bor va bunaqa uylar bitta pachinkida emas, ko'p joylarda bor. Xuddi mana shu ahvoldagi uylar, misol uchun любой uyda o'xshaydigan taktika bu o'rtoqlar, qaranglar. Men sizlarga hozir nima qilishni o'rgataman. UAZga keldik, o'tirdik va UAZni birinchi ochiqda biz to'g'irlab olishimiz kerak. Xo'sh, UAZni mana bunaqa ahvolda to'g'irlab olamiz va tushdik. Va bolalar, qaranglar. Sizlarga bitta taktikani ko'rsataman. Mana dushman prem umuman ko'rmaydi sizlarni va ko'rmagan paytda o'rtoqlar, xuddi mana shunaqa paytda mamda o'tirib olib dushmanni prosta kutsak bo'ldi bolalar. Dushmanni o'zi hozir keladi. Dushman polibon mana qa joylarda kelib lyut qilishga qiziqadi va kelgan paytda bizani 100% ko'rmaydi va ko'rmagan paytda esa o'rtoqlar, biz ham mana qa tarzda dushmanni otib o'ldirishimiz mumkin. Albatta sizlar ham mana shu narsani bir marta bo'lsa ham sinab ko'ringlar. O'rtoqlar, qaranglar, xuddi mana shunaqa uylarda o'xshaydigan yana bir taktika bor. Qaranglar o'rtoqlar. Misol uchun, men bu yerdan polibon dushman kirib keladi va otishayotgan payt dushman mana bunaqa tarzda tushadi. Ya'ni boshqa joylarga keta olmaydi, to'g'risida mana bu yerlarga keta olmaydi umuman o'rtoqlar. Va biz xuddi mana shu holatdan foydalangan holda o'rtoqlar, mana bunaqa tarzda dushmanni kutib olishimiz mumkin. Hozir dushman kirib keladi, kirib kelyapti dushman va qaranglar. Ko'rdinglarmi bolalar, prem mana bunaqa tarzda keta olmaydi bizani pritselimizga, ya'ni qaranglar, mana bundan bu yoqqa o'ta olmaydi va bizga xuddi mana shu narsa kerak va mana shu tarzda bolalar dushmanga 4-5 tadab hit berib dushmanni bemalol oqizib qo'yishingiz mumkin. Albatta buni o'rtoqlar sizlar sinab ko'ringlar. Sinab ko'rgan bo'lsanglar kommentariyaga bitta yozib qo'yishingiz mumkin. O'rtoqlar, bizda yana bir holat mavjud. Ya'ni biz misol uchun xuddi mana shunaqa apshagida tursak va bizani orqamizdan bemalol dushmanlar kelishi mumkin. Agarda biz solo bo'lsak o'rtoqlar, xuddi mana bunaqa tarzda kutib olsak bo'ladi dushmanni. Prem, ko'ryapsizlarmi bolalar? Prem dushman qarashga ham uspet qilmaydi. Mana shu yerdan kutib tursanglar, bemalol xuddi manday otib olishingiz mumkin dushmanni. Undan keyin bemalol kulay ko'rsanglar ham bo'ladi. Do'stlar, ko'pchilikda savol tushadi, ya'ni xuddi mana shunaqa qarab turgan dushmanga biz qanday harakat qilsak bo'ladi bolalar. Hozir sizlarga o'rgataman. Misol uchun, dushman xuddi o'sha joyga o'tiribdi, lekin sizlar taxmin qildinglar, to'g'risida mana shu yerda dushman bor. U dushmanga o'rtoqlar xuddi manday prosta chiqasizlar. Va ko'rasizlarmi? Dushmanni ko'rinishini ko'rdinglarmi? Dushman prosta mana bu yerga qarab turibdi. To'g'risida mana shu yerdan hozir protsentnik keladi va men uraman deb, lekin dushman his qilmaydi. To'g'risida biz undan 3 barobar aqlli o'rtoqlar. Albatta o'rtoqlar, xuddi mana shunaqa holatga tushgan bo'lsanglar, bemalol mana shu narsani sinab ko'rsanglar bo'ladi. Sinab ko'rgan bo'lsanglar, albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar va videoga like bosish ham unutmanglar. Demak, keyingi holatlarga o'tamiz. O'rtoqlar, bu uylarda sizlarga yana bir taktikani ko'rsataman. Ya'ni dushmanni qanaqa qilib kutib olishingiz mumkin. Birinchi etajdan kutib olishni o'rgandik. Ikkinchi etajdan o'rtoqlar, qaranglar. Xuddi mana shu tarzda mana bu yerda turamiz va dushmanni mana bu tarzda kutib olamiz. Qaranglar, hozir dushman chiqib keladi.
Bugun paytda o'rtalar xuddi mana shu tarzda dushmanni slang kutib olishingiz mumkin. Prem dushman 100% sezmaydi. Sizsa ham o'rtalar jonni qanaqadir kam qilib, jonni kamaytirib olib, bu yerdan keyin chiqib bemalol mana qadarda otishdinglar bo'ladi o'rtalar. Albatta slam sinab ko'ringlar, mana shu narsani sinab ko'rgan bo'lsanglar kommentariyaga yozinglar. Bitta like bosish albatta videomizga unutmanglar o'rtalar. Demak, sizlar bilan birgalikda keyingi taktikalarga ham o'tamiz. O'rtalar misol uchun biz ham naqa paytdamiz va mana bu yerda angarladamiz va mana bu yerda sherik va biz mana shu holatda uyga qochib kiramiz palyubomi. Uyga kirgan paytimizda orqamizdan har doimgidek dushman keladi va biz ham mana shu paytda prosta qayishkani shunda otib qo'ysak, dushman kiradi va mana shu qayishkaga uchadi. Ko'rib turibsizlar, bu juda ham default holat va slam bemalol mana shunaqadan foydalanishingiz mumkin. Lekin o'rtalar bu ja 100% o'xshamasa ham, undan bir holatlarda 100% o'xshaydi deganlar. Slam mana shu narsani bir marta bo'lsa ham sinab ko'ringlar. Do'stlar, bizda yana bir holat bor, ya'ni bu qaraylar o'rtalar. Mamnaqa turgan paytimiz sherik aniq ko'rinib turibdi va sherikka biz har doimgidek pik qilamiz. Va pik qilgan paytimiz u bizani mana bunaqa otish ehtimoli juda ham katta o'rtalar. Va buni ham birdan bir yechimi bor. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Qaraylar o'rtalar, xuddi mana shunaqa holatda mana bunaqa pik qilmasdan turib, dushmanni aniq qayerdaligini bilgan paytimiz qayishkadan yaxshi foydalanishni bilsa, mana bunaqasiga qayishga otamiz va dushman bizga qarab turgan payti, 2-3 sekund qolgan payti bam. Dushmanni xuddi mana shunaqa holatda o'rtalar slam 100% portlatsanglar bo'ladi. Albatta, buni ham o'zingizlar uchun sinab ko'ringlar. Agar o'xshasa kommentariyaga o'xshat deb yozinglar. Lekin o'rtalar, buni ham o'xshash ehtimoli kam. O'rtog'ingizlar, ya'ni protivnigingizlar agarda sal botroq bo'lsa, o'xshash ehtimoli 100% o'rtalar. Sinab ko'rib kommentariyaga albatta yozib qoldiringlar. O'rtalar, bizda yana bitta holat bor va bu holat qanaqa deyishingiz mumkin. Misol uchun chiqamiz va qaranglar. Mana bu yerda sherik bor. Sherik ko'rindi. Va qaranglar, o'sha sherikka sizlarga rash qilishni o'rgataman. Prosta qayishga otasizlar, ochasizlar va qaranglar o'rtalar, 2 sekund qolganda, 2 sekund. Bam. Prem sherigingizlar o'ylamadi ham, kutmadi ham, qayishgan, lekin eshitgan bo'lishi mumkin, lekin 2 sekund qolganda sразу ochib otsanglar o'rtalar, sizlarda ham mana shu usul o'xshaydi deganlar. Bu usul любой bitta uyda qo'llashinglar mumkin, menga o'xshab, keyin sherigingizni bam bam qilib 2 marta urib, короче, bildinglar o'rtalar, albatta kommentariyada yozib qoldiringlar, sizlarga o'xshadimi yoki yo'qmi o'rtalar. O'rtalar, bizda hozir yana bitta holat bor. Qaraylar o'rtalar. Mana bu yerda to'g'rimizda dushman turibdi. Misol uchun yana bir marta tasavvur qilinglar bolalar. Va biz unga mamnaqasiga qayishga ota olmaymiz. Mamnaqasiga qayishga otsak, bizani kallamiz ko'rinib qoladi. Lekin o'rtalar, biz mana shunaqa holatda mamnaqasi chiqib ham rash qila olmaymiz. Chunki dushmanni sizlarni otib qo'yish ehtimoli juda ham katta. Va bu yerda shah qayishkani qanaqa qilib ishlatish mumkin desanglar, qaraylar o'rtalar. Mana shunaqa holatda turamiz va ochamiz. Qayishkan ochamiz. Har doimgidek 2 sekund qolishini kutamiz va voy. Menga o'xshab xato otib qo'ymanglar bolalar. Xatoni takrorlaymiz. Endi xato qilmaymiz. Xuddi mana shunaqa nakon olamiz va bam. Dushman portladi. Birinchi marta o'xshata olmadim. Sal qayishkanlikni otdim, lekin ikkinchi martada xuddi mana shunaqa holatda slam o'xshatib dushmanni 100% nok qilsanglar bo'ladi deganlar. Menga o'xshatib keyin mana bunaqasiga bitta emotsiya qilib qo'yasizlar, dushmanga slabiysan degan ma'noni bildiradi. Like bosib kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar o'rtalar. Do'stlar, bizda yana bir holat, ko'pchilik mana shunaqa joyga tushib qolgan paytda har tarafdan unga rush bo'lishi mumkin, har tarafdan otishma bo'lishi mumkin, lekin mana shu otishmadan bitta usulda chiqib ketsa bo'ladi deganlar. Qaranglar. Biz ham misol uchun mashina haydab kelamiz va to'xtadik. Undan keyin nima qilamiz bolalar? Dim otamiz. Dimdan qanaqa foydalanishimiz mumkin desanglar bajaringlar, qaranglar. Xuddi mana shunaqa tarzda, misol uchun ko'pchilik dinni boshqa joyga otishi mumkin. Boshqa joyga otmaymiz, prosta mashinani tagiga tashab qo'yamiz deganlar. Endi qaranglar, rezultatni ko'ringlar. Rezultatni ko'ringlar bolalar. Prem mashinani umuman ko'rsatmadi dim. Bu yerda mashina bormi yo'qmi umuman ko'rsatmaydi. Xuddi mana shunaqa tarzda dimni normal ishlatib,
dushmanlarning ko'ziga umuman ko'rinmasanglar ham bo'ladi deganlar. Ko'rdinglarmi? Prem mashinani tagiga tashlasanglar deymi? Xuddi mana shunaqa tarzda umuman dushmanlarga ko'rsatmaydi bolalar. Har tarafdan dushmanlarga prem ko'rsatmaydi. Dim qachon tugaydi, shundan keyin dushmanlar sizlarni ko'rib olishi mumkin deganlar. Albatta sizlar ham sinab ko'ringlar va video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ying.